Çosa. Çosa'nın kayırdalığına ait olmayımız. Lakin Çosa'lar tagidagi nim Çosa'larını cemiyet ve konun iştirişi juda yaxshi biladi. Assalomu alaykum. Jahongir Nazarov desak, tinglovchilarimizning ko'pchiligi gap kim to'g'risida ketayotganligini dabdurustdan eslay olmasa kerak. Lekin davlat avtomobil nazorati xizmatiga ishga kirish uchun 7000 dollar uzatish kerakligi to'g'risida aytib bergan farg'onalik yigit desak, jamiyat va qonun eshittirishini muntazam tinglab boruvchilar bu yigitni darrov eslaydi. O'sha Jahongirning daragi chiqdi. Ha, u yo'qolib qolganmidi? Har holda bu yigit ishtirokidagi eshittirishimiz havoga uzatilganidan keyin uni topa olmay qolgandik. Keyinroq dekabrning oxirida jamiyat va qonunning ba'zi qahramonlari taqdiriga qaytdik. Ularning eshittirishdan keyingi sarguzashtlarini hikoya qilmoqchi bo'ldik. O'sha eshittirishni tayyorlash jarayonida yana Jahongir Nazarovni izladik, yana topa olmadik va nihoyat topdik. Nihoyat daragi chiqdi. Bundan 10 kunlar muqaddam Jahongirning o'zi aloqaga chiqdi. Uning ishtirokidagi birinchi eshittirishimizga asos bo'lgan suhbatimizdan so'ng aloqalarimiz nima uchun yo'qolib qolgani to'g'risida aytib berdi. Eshiting, qiziq. Jahongir bilan 15 yanvar kuni o'tkazganimiz suhbatni zarur nuqtalarda to'xtatib, xususan biz uchun qiziq ko'ringan jihatlarga e'tiboringizni qaratamiz. Bugün 15 yanvar kuni siz qidiruvda misiz, qidiruvda emasmisiz? Yo'q, bugun hozir hech nimada emasman. Siz bilan oxirgi marta gaplashdik, adashmasam, noyabrning o'rtalarida. Ha, xuddi shunday. Undan keyin siz bilan suhbat asosida eshittirish efirga ketdi. Aytayotganimiz eshittirish efirga 6-7 dekabr kunlari uzatilgan suhbatdoshimiz o'zini mana bunday tanishtirgan edi. Men Jahongirbek Nazarovman. Farg'ona viloyatidan. 83-yilman. Yoshim 29-da. Farg'ona viloyatining qaysi tumanidansiz? Dang'ara tumanidan. 2006-yil avgust-sentabrlarida o'zimizda Farg'ona viloyatining yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasiga ishga olinganman. Jahongirning ozodlikka murojaat qilishi boisi esa ishdan haydalgani bilan bog'liq edi. 2007-yil ishdan olishgan. Tinimsizdan problemalar, azob-uqubat, past davleniya. 5-6 marta ishdan olib, 5-6 marta ishga qo'yishgan. Mana hozir ham ishdan olishgan. Prokuratura hammasi til biriktiryapti. Prezidentga yozgan arizalarim prokuratura yeb tashlayapti Farg'onanikida. 6-7 dekabr kunlari efirga uzatilgan eshittirishimiz davomida Jahongir Nazarov avtomobil nazorati xizmati tizimidagi korrupsiya to'g'risida aytib bergandi. Undan keyin yana men bir marta eshittirish qildim. U eshittirishda ishtirokingizni ta'minlash uchun sizni izladim, topa olmadim. O'shanda Farg'ona viloyat ichki ishlar boshqarmasi kadrlar bo'limi bilan bog'landik. Bo'limning o'zini tanishtirmagan xodimi bilan o'rtamizda mana bunday savol-javob bo'lib o'tdi. Jahongir Nazarov degan yigit haqida bir eshittirish qilganidik. Nazarovning ishi nima bilan bitdi? Uni qidiruvda deyishyapti, ushlandimi? Farg'ona shahar prokuraturasi ish qo'zg'agan unga. Bu gaplardan hammasidan xabarim bor. Biz eshittirish qilganmiz. Endi shu qidiruvda deyishuvdir. O'zim topolmayapman. Endi jinoyat qidiruv bolalari biladi. Qidiruv bo'lgan bo'lsa jinoyat qidiruvni bolalar biladi. Men uni aloqam yo'q unga. Uni qo'lga olingani olinmagandan xabaringiz yo'q, ha? Yo'q, xabarim yo'q. Men nima dedim? Qidiruvda dedim. Bu dekabrning oxirgi kunlaridagi gap edi va oradan 20 kuncha vaqt o'tgach Jahongirning o'zi ozodlikka qo'ng'iroq qildi. Undan 12-yilning noyabrida o'tkazilgan suhbatimizdan so'ng qayerga yo'qolib qolganini so'radik. Bunda qidiruvga qo'ygan ekan, borib murojaat qilganimdan keyin shu voqea bo'yicha meni Farg'ona turmasiga olib kelib qo'yishdi. 28-noyabr kuni kimga murojaat qildingiz? O'zimga murojaat qila olmadim. 24-dekabr kuni men o'zi suddan chiqib keldim. Siz bir gapni boshladingiz. Meni qidiruv e'lon qilib qo'yishgan ekan, 28-chi kuni bordim dedingiz. O'sha kimga bordingiz? Dang'ara tumani ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining birinchi o'rinbosariga uchradim. 28-noyabr kuni. Xuddi shunday. Kim uni familiyasi?
Endi 5 oyma 6 oyma bo'lgan ekan, ana shuni familiyasini men so'ramadim, eslamadim. Hozir dani mening ismini ham bilmayman. Xo'p, nima dedingiz? Borib, nima dedingiz uchrab? Shu shunaqa narsa eshitdim, shu haqqoniymi, meni qidiruvga e'lon qilib qo'ygani. Men mana shuncha kundan beri yuribman, deb aqa boryapman, Farg'ona kelyapman, o'shimni bajaryapman, yozdi ishlarimni bajaryapman. Bugunga kelib shu narsani eshitdim, ha, xuddi shunday Jahongir shunaqa qilib qo'ygan, deb aytdi menga. 28 noyabr kuni. Xo'p. O'sha suhbat o'tdi, undan keyin nima bo'ldi? O'sha kuni meni o'z Farg'ona turmasiga olib kelib qo'ydi. Ha, siz o'sha kabinetda turganingizda meni sizga chaqirdimi? Konvoy chaqirdimi? Ha, Farg'ona shahrida Ugolomdrost ballarini chaqirdi. Yoki Farg'ona shahridan qidiruv e'lon qilingan ekan deb aytdi. Shular keldi, shular olib ketdi. 28 noyabr kuni, ha? Kech soat 8-9 lar bor edi. Xo'p, qayoqqa olib ketdi? Olib kelib, baqa Farg'ona shahar ichishlar bo'limining birinchi o'rinbosari bor ekan, Abdusattor degani. O'shanga uchratdi. O'sha anularga qo'l qo'ydi-yu, meni qidirda yurganligimga go'yo ushlab kelganday. E'tibor bering aziz tinglovchi, Jahongir Nazarov men o'zim bordim, nega qidiruvga bergansizlar deb so'rash uchun, lekin meni go'yo ushlab kelganday rasmiylashtirishdi deyapti. Chindan ham shunday bo'lganmi yo'qmi, buni tekshirish imkonimiz yo'q. 15 yanvar kuni o'tkazilgan suhbat davomini eshiting. Demak, Jahongirni qo'lga olingan jinoyatchi sifatida rasmiylashtirishdi va Farg'ona turmasiga olib kirib joylashtirib qo'yishdi. 28 noyabr kuni kechqurun. Xo'p, sudga bormadimi? Yo'q, sudga 24-dekabr sud qilib, o'sha kuni sud bo'ldi. 24-dekabr sud bo'ldi. Demak, siz 28 noyabrdan 24-dekabrgacha izolyatorda o'tirdingiz. Farg'ona shahar 10-chi hibsxonasida o'tirdim. Farg'ona shahar 10-chi hibsxonasida. 24-dekabr kuni sud bo'ldi, dedingiz. Sud bo'ldi. Menga tushuntirishdiki, men hozir amnistiya chiqqanida, men amnistiyani qo'llab chiqarib yuboramiz dedi. Amnistiyani qo'llab chiqarib yuboramiz dedi. Menga oldindan tayyorgarlik qildiki, jo'sa amnistiyani qo'llab chiqib ketgan dedi. Mening fikrim shu bo'ldiki, amnistiyadan chiqib olib turib, ularni noqonuniy xatti-harakatlarini bemalol yana hal qilib davom etishi mumkin. Sababki men amnistiyaga rozi bo'lmaganimda, bular yana meni turmaga qaytarib, yo'q deganda bir 3 oy ichkarida ushlab yana tergov ishini olib borishi mumkin edi. Xullas, siz 24-dekabr kuni jinoyat ishlari bo'yicha Farg'ona shahar sudi sizni sud qildi va sizga amnistiya qo'llab sizni ozod qildi. Shunaqami? Amnistiya qo'llab ozod qildi. Shu bilan o'sha kuni uyingizga ketdingiz, ha? Xuddi shunday, shakl uyimga ketdim. Undan beri nima bo'lyapti? Undan beri mana yangi yilni kutib oldim, dam oldingizga kelib yana o'zimni xatti-harakatlarimni qonuniyligini isbotlash uchun yana harakatga tushyapman. Nimaligimni isbotlash uchun? O'zimni xatti-harakatlarimni qonuniyligini, bular tarafdan menga noqonuniy xatti-harakat qilib, notori ishdan bo'shatib, mana oxir-oqibat shu aqa yozdim, baqa yozdim, murojaat qilgan bo'zlarga muddat oxiri Farg'ona turmasiga olib kirib qo'yishdi. Maqsadi bular nima bo'ldiki, hali aytgan sal tutishmoqchi bo'lishdi va bu yo'l bilan endi nima niyatdan qolib kirdi o'zlari biladi. Harakatimni yana boshlayapman. 24-dekabr kungi sudda jinoyat kodeksini qaysi moddasi bo'yicha aybdor deb topildingiz? Aslida 277-chi moddani G bandi bilan jinoyat qo'zg'atganda menga prokuratura. Suhbatni shu joyda yana bo'lamiz. Jahongir Nazarov aytgan modda O'zbekiston Respublikasi jinoyat kodeksining 277-chi moddasi bezorilik moddasi bo'lib, uning G bandida bunday deyilgan. O'z mazmuniga ko'ra umum e'tirof etgan axloq qoidalarini namoyishkorona mensimaslikda ifodalanuvchi o'ta ketgan behayolik bilan bezorilik sodir etish va bunday jinoyat 3 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. Dekabrning boshida havoga uzatilgan dastlabki eshitirishimizda Nazarovning ishini o'rganar ekanmiz, uning bevosita rahbari Farg'ona viloyati Ichki ishlar boshqarmasi Davlat avtomobil nazorati xizmati boshlig'ining birinchi o'rinbosari Ravshan Tojiboyev bilan ham gaplashgandik. U Nazarov to'g'risidagi savollarimizga javob berar ekan bunday degan edi. U batta ichib olib, mast holatda formada to'polon qilib, urib-burib zamna suvdilarni, maxsus inspektorlarni urgan batta bu. Bunga keyin 277 chasmdan ish qo'zg'atilgan prokuraturada.
U aytayapti. U prokuratura ish qo'zg'atdilar, uni ustidan bunisidan yozib, og'da bag'da yurdi. Hozir u qidiruv e'lon qilingan, prokuratura tomonidan qidiruv e'lon qilingan bunga. Degan edi. Yana 15 yanvar kuni o'tkazilgan suhbatga qaytamiz. Gap 24 dekabr kungi sud ustida borayotgan edi. Biz sudda adasna samodir Abdurayim Ahmedov sud raisi u menga aytdiki, amnistiya bilan qo'llab chiqarib yuboramiz Jahongir, sizni haqmisiz, nohaqmisiz yoki sizga to'plangan hujjatlar ular to'plangan haqmi, nohaqmi biz buni tekshirib o'tirmaymiz. Biz shunchaki amnistiya bilan ozod qilib chiqarib yuboramiz xolos. Keyingi holatlar bilan siz yana murojaat etishingiz mumkin dedim. Par apellyatsiya qilib, kassatsiya qilib. Shu narsani tushuntirdi, 15 minutda chiqarib yubordi. Endi shu kunda ishga qayta tiklanmoqchimisiz? Yo boshqa ish bilan shug'ullanmoqchimisiz? Umuman nima qilyapsiz? Yana harakat qilyapman. Mana sal kuch-quvvat to'plab oldim. Yana yetarli ma'lumotlar to'playapman. I yana qaytadan xudo xolasi mana bugun erta yana ariza berib, yana borib shu narsalarni oxir oqibatini haqqoniyligimi, mani aybi yo'lini isbotlab, yana shu o'zimni ishimga qaytishga niyat qilyapman. Dedi Jahongir Nazarov. Bor gap shu. Tinglaganingiz suhbatdan so'ng Jahongir Nazarov kuni kecha yana qo'ng'iroq qildi. Yaqinda 3-4 hamkasbimni ishdan bo'shatib yuborishdi. Ular ham siz bilan gaplashmoqchi dedi. Gaplashamiz deb va'da berdik. Jamiyat va qonunning keyingi sonlaridan birini Farrosh direktorning yiqitdi deb nomlamoqchimiz. Siz bu arizani kimga yozdingiz? Viloyat Milliy xavfsizlik boshlig'i Dehqonboyevning nomiga, viloyat prokurori Bobojonovning nomiga yozganman. Mana endi yana navbatdagi savolimga javob bering. Oddiy bir farrosh ayol o'zlashtirilgan shuncha mablag' to'g'risidagi shuncha raqamlarni qayerdan oldingiz? Endi men 1996 yildan beri shu korxonada ishlayman. Shu yerda bo'layotgan qurilishlarni o'z ko'zim bilan ko'rganman. Mana elevator sexida g'alla kamomati bor deyapman. Yo'q, buni bunaqa raqamlarni, bunaqa ma'lumotlarni bilish uchun odamda maxsus ma'lumot va shu ma'lumotlar bitilgan qog'ozlar turadigan joyga bora oladigan o'sha qog'ozlarni ola biladigan imkoni bo'lish kerak. Oddiy farroshda qayerdan bo'lsin bu imkon? Kim bu qudratli farrosh ayol? Nega u qariyb 400 kishi ishlaydigan yirik korxona rahbariga, o'z rahbariga urush ochdi? Qayerda yashaydi bu ayol? Direktori ishdan ketgach o'zining taqdiri nima bo'ldi? Shu va boshqa yana bir qator savollar javobini jamiyat va qonun eshitirishining keyingi sonlaridan birini tinglab bilishingiz mumkin.